Ijtimoiy tarmoqlarda xitoylik arvoh taksichilarning qo'rqinchli suratlari tarqalmoqda. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Eng so'nggi yangiliklar va foydali ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yangi firibgarlik sxemasi. Ijtimoiy tarmoqlarda xitoylik arvoh taksichilarning qo'rqinchli suratlari tarqalmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda xitoylik arvoh taksichilarning qo'rqinchli suratlari keng tarqaldi. Internet foydalanuvchilari bu 2016-yildagi firibgarlik sxemasiga aloqador haydovchilarning o'zgartirilgan suratlari ekanini payqab qolishgan. 10 yil muqaddam Xitoyning 6 ta yirik shahri, jumladan Pekin va Shanxaydagi taksi haydovchilari Uber va Didi kabi taksi chaqirish ilovalaridagi o'z profillariga ko'zlari o'chirilgan va og'zi g'ayritabiiy ochilgan holda tahrirlangan suratlarni joylashtira boshlagan. Dahshatli suratlar ko'plab yo'lovchilarni bunday haydovchilarni chaqirishdan voz kechishga majbur qilgan. Boshqa hollarda esa haydovchilar taksi yetib kelguniga qadar yo'lovchilarning o'zlari buyurtmani bekor qilganini da'vo qilishgan. Har ikki holatda ham ilovalar haydovchilarga minimal to'lov 9 yuan, ya'ni 16 ming so'm hisoblagan. Firibgarlik sxemasi fosh etilganidan so'ng Uber yo'lovchilardan uzr so'rab, ularga yetkazilgan zararni qoplab bergan. Bu jinoiy guruh bo'lishi mumkin, chunki arvoh haydovchilarning dahshatli suratlari bir-biriga juda o'xshash, degan edi o'shanda Uber xodimlari. Kompaniyaning ma'lum qilishicha, taksi haydovchilari haydovchi va yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlash hamda nazorat tizimini yaxshilash uchun ishlab chiqilgan Uberning yuzni tanish texnologiyasini chetlab o'tish maqsadida suratlarni o'zgartirgan bo'lishi mumkin. Oradan 10 yil o'tgach, haydovchilarning suratlari ijtimoiy tarmoqlarda yana tarqalib ketdi. Bu esa firibgarlik sxemasi muhokamalarining yangi to'lqinini keltirib chiqardi. Eng so'nggi yangiliklar va foydali ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Salomat bo'ling.